Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi darsimizning mavzusi oq oralagan sochlarni bo'yash texnikasi. Avvalo sartarosh kiyimlarni bo'yoqlardan himoya qilish uchun maxsus tartibini kiyib oladi. Shuningdek, mijozimizning kiyimini bo'yoqlardan himoya qilishimiz uchun maxsus finvarni taqib qo'yamiz. Mijozimizning soch tolalari 70% oqarilganligi uchun bizga oksiditilning 6%ligi hamda bo'yoq kremining 2-raqamlini 10 grammdan aralashtirib olamiz. Aralashmani yaxshilab aralashtirib aralashmani 2 daqiqa tindirib qo'yamiz. Mijozimizning yuz teri qismini kraskadan himoya qilishimiz uchun balzam surib olamiz. Jarayonni boshlashimizdan oldin perchatkalar kiyib olamiz. Sochning rangi o'zgarishi 5-10 daqiqali me'yorlariga bog'liq. Erkaklarda sochning eng birinchi bo'yalish joyi sochning yuqori qismi bo'ladi.
Bo'yoqlarni me'yorida soch tolalariga yetkazish uchun goh-gohda tarab turish kerak. Yakuniy jarayoniga keldik. 10 daqiqadan so'ng boshdagi bo'yoqlarni yuvib tashlaymiz. Mijozimizning boshlarini yuvib oldik. Mana endi natijasini ko'ramiz. Endi sochni quritib va turmaklaymiz. Bo'yoq mustahkam bo'lishi uchun sochga maxsus yog' surtib olamiz. Bugungi darsimiz soch bo'yash texnikasi nihoyasiga yetdi. Keyingi darsda ko'rishguncha, xayr.